aynan u yerda ham Dilara Niyozovaning qo'shiqlaridan, ustozingiz qo'shiqlaridan foydalanasiz. Ustozim qo'shiqlarini deb ularni deb to'yga taklif qilishadi, to'g'risi. Endi biz oddiy oiladan bo'lganimiz uchun o'sha birinchi turmush o'rtog'im tanishtirganlar. Endi bizga u taraflama qarshilik yo'q, lekin boshqa taraflama ko'p, lekin nima deydi, klipga chiqish, qo'shiq, to'y unaqa cheklov yo'q. Endi mana boshqalarda ishim yo'q. Mani senden başka hiç tanışım yok. Her günü bir didarınge tuyuş deney. Mani başka kıladırgan bir işim yok. Örgümçü kızdım ağlanma. Kavmatınge kuvanma. Bu ütkümçü dünyalarda ağınlara işanma. Örgümçü kızdım ağlanma. Qomatinga quvonma. Endi bilmayman, bu image deydimi? Men o'z oldindan shunaqa, masalan, qaysidir san'atkorni yaxshi ko'rsa, odam xuddi shu anunda bo'lib ketaveradi-da. Men to'g'risi men o'xshatmayman-da umuman. Yori borga umrbod yor bo'lolmasang, to'y bayramda biror rohat ololmasang, baxting o'tib, xatoying joyga qo'yolmasang, jon singlimi. Qo'ygin xato qilmagin. Juda ham dangasaman. Voy, ular ham mendan ham yaxshi bo'lishadi, to'yga taklif qiladiganda, to'g'risi. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Biz siz uchun tayyorlagan suhbatlarimizni taqdim etishda davom etamiz. Bizning bu galgi mehmonimiz siz sevgan, siz ardoqlagan xonanda Dildora Niyozovaning shogirdlari Sarvinoz bo'ladilar. Sarvinoz bilan suhbatga kirishdan oldin so'raganimda ular Dildora Niyozovaning so'nggi shogirdlari ekan. Keling, Sarvinoz, ijoddagi yangiliklardan boshlasak suhbatimizni. Avvalambor assalomu alaykum. Taklif uchun rahmat. Ijodda hozir yangilik juda ko'p. Qo'shiqlarimiz ham nima deydi? 5-6 ta qo'shiqlarimiz bor, hali chiqmagan, hali tayyor bo'lmagan. Mana hozir nima deydi, syomkadan keyin xudo xolasa yana zapiska boramiz. O'sha yana yangi qo'shiqqa ijod ko'p, lekin hali chiqmaganlari juda ham ko'p, to'g'risi. Endi sekin-sekin xudo xolasa chiqadi. Bilamiz, to'ylarda ham xizmatlar olib borasiz. Aynan u yerda ham Dildora Niyozovaning qo'shiqlaridan, ustozingiz qo'shiqlaridan foydalanasiz. Ko'proq to'ylarda, davralarda qaysi qo'shiqni so'rashadi? O'zi to'yga asosan biz o'sha men shogird tushganimdan keyin to'y boshladik. Asosan to'yga o'sha ustozimning qo'shiqlarini deb ularni deb to'yga taklif qilishadi, to'g'risi. Ko'proq hamma qo'shiqlarini bir 5 marta, 6 marta deyman, to'g'risi. Hozir oxirgi payt jigarlarimni bir 10 martadan yetaman, to'g'risi. Jigarlarim ishonmi ketaveradi orqama orqa. Qaytaring deb ketaveradi. Faqat bir xil qo'shiq to'ydi. Shogirdlik istagi bilan ularni oldiga o'zingiz borganmisiz? Yo'q, o'zim bormaganman. O'zim qanday bo'lgan bu uchrashuv? Uchrashuv yoshligimdan yaxshi ko'rib yurardim anu, nima deydi? Endi biz oddiy oiladan bo'lganimiz uchun o'sha birinchi turmush o'rtog'im tanishtirganlar, endi anu nima san'at sohasida yurganlari uchun u yonlarida ishlab yurganda birga ular bilan. Men oldin ular bilan tanishib, unaqa orada ishonch bo'lmagan. Shunchaki ishlab yurganmiz birga, yaxshi ko'rish, unaqa narsa uylanish, unaqa narsa ham bo'lmagan, to'g'risi. Keyin tanishib, o'sha 2 yildan keyin turmush o'rtog'im bilan tanishgandan keyin, 2 yildan keyin o'sha tug'ilgan kunimga men ularni yaxshi ko'rishimni bilib, tug'ilgan kunimga sovg'a sifatida borib tanishtirib, shogirdlikka oling deb. Keyin tug'ilgan kundan keyin, 2 kundan keyinmi, bu qanaqadir joyga olib boraman deb qo'ydi. Endi o'g'il bola bilan qiz bola narsa borish ham bir xijolatli edi. Yo'q, bormayman deb tug'ilgan kunim o'tib ketdi. Undan keyin ham yo'q, yana bormayman deb u kun ham o'tib ketdi. 3-chi kun borganmiz-da. Boshida men o'ylamaganman bunaqa bo'lib ketishini. Nima deydi, ular bilan yaqin bo'lib, baribir ular men tanimasimdan oldin, hozir ham shunaqa, nima deydi, ularga yaqin borish qiyin edi, qanaqadir nima deydi, odamni savlati deydi. Men xullas orzu qilganman, lekin umuman unaqa bo'ladi deb o'ylamaganmanda. Xullas turmush o'rtog'im tanishtirib, mana xudoga shukur, yaxshi
oramız yaxshi, xohlasa ular orqasidan o'sha to'ylarga chiqib, hozir xizmatlarga chiqib yuramiz. Demak, turmush o'rtog'ingiz sababchi bo'lganlar. E'tibor berdim, o'zingizni mualliflik qo'shiqlaringizga ishlangan kliplarda o'zingiz rol ijro qilgansiz. Shuni? O'zingiz rol ijro qilgansiz. Demak, turmush o'rtog'ingiz bunga qarshi emaslar. Aynan san'at sohasidan chiqqanlar uchun o'zlari ham qarshilik bildirmaganlar. Bizga u taraflama qarshilik yo'q, lekin boshqa taraflama ko'p, lekin nima deydi, klipga chiqish, qo'shiq, to'y unaqa cheklov yo'q. O'zlari faqat birga yurganlari uchun men bilmayman. Odam tushunsa ham shunaqa bo'ladi-yu, baribir o'zlari ham yaxshi ko'rib o'sha sohani, "Voy, mana bunaqa qilsang unaqa bo'ladi." Mendan ko'p to'g'risi ular xohlaydi, to'g'risi. Qo'shiq bugun qo'shiq yo'q, men uxlayman desam, "Yo'q, bugun qo'shiq yozamiz, studiyaga boramiz, unaqa qilamiz, bunaqa qilamiz." Hozir bolali bo'lgandan keyin odam ancha uyda o'tirib qoladi. "Yo'q, men uyda o'tiraman, buni uxlataman desam, "Yo'q, boramiz" deb turib. Yo, o'sha nima deydi? Agar o'zim bo'lganimda, o'zim boshlaganimda men unaqa olib ketish bilmayman. Mani qo'limdan unaqa narsa kelmaydi deb o'ylayman. Ular hammasi ular mehnatlari. Demak, maslahat go'yingiz kim deb savol berishimga hojat yo'q. Ustozingizning qaysi qo'shiqlarini yaxshi ko'rasiz? Qo'shiqlarini menga hamma qo'shiqlar yoqadi. Baribir eng yaxshi ko'rganingiz bo'lsa kerak ichida. Eng yaxshi ko'rganim hattoki e'tibor berdim, telefon kelsa o'sha telefoningizni qo'ng'iroqlarigacha Dildora Niyozovaning qo'shiqlarini qo'ygansiz. Telefonimni qo'shiqni o'zgartirib turaman o'zi. Hamma qo'shiqlarni qo'yaman, aylantirib qo'yaveraman. Hamma qo'shiqlarni yaxshi ko'raman. Nima deydi? Eski qo'shiqlarni ko'p eshitganim uchun eski qo'shiqlarni ko'p yaxshi ko'raman. Bolalik, ishonma, ro'molim, hozirgi jigarlarim. Onam, ota-onam, menga hamma qo'shiqlar yoqadi to'g'risi. Boshqa qo'shiq eshitmayman. O'zimni ham eshitmayman to'g'risi. Azgina kuylab bera olasizmi? Qo'shiqlardanmi? Mana qaysi qo'shiqlarni? Farqi yo'q. Farqi yo'q. Endi mana boshqalarda ishim yo'q. Mana sendan boshqa hech tanishim yo'q. Har kuni bir didoringga to'yishdan ey, mani boshqa qiladirg'an bir ishim yo'q. O'rgimchi qiz dimoqlanma, qomatinga quvonma, bu o'tkinchi dunyolarda og'inglari ishonma. O'rgimchi qiz dimoqlanma, qomatinga quvonma, bu o'tkinchi dunyolarda og'inglari ishonma. Rahmat. Dimog'dor qizlar uchun atalgan qo'shiq bu albatta hazil. Xohlaymizmi, xohlamaymizmi? Suhbatimizni 80% ustozingiz uchun bag'ishlanadi, chunki sizni albatta Dildora Niyozovani shogirdi deb bilishadi. Boshqa shogirdlariga qaraganda siz ancha tanilgansiz. Shuning uchun keyingi savolim imijga borib taqaladi. Aynan Dildora Niyozovaning imijiga o'xshatib klip ham ishlagansiz. İmiç, gelecekte imiç özgertiriş niyetiniz var mı? Gelecekte özgertirmiyorum. Bu şey kalandı. Yani bilmiyorum, bu imiç dedim ama öz aldığından şuna kadar. Mesela kaysidir sanatkar yaxshi ko'rsa adam xuddi şu anında bo'lib ketaveradi. Ben doğrusu ben o'xshatmayman de umuman. O'zi mesela to'ylarga borsam rasa o'xshatishadi. Voy, unaqa voy, Dildora Niyozova keldimi? Unaqa bunaqa rasa gapirishadi. Men o'zi o'xshatmayman. Odam yaxshi ko'rsa o'xshaydi. Lekin o'sha anu klipda xo'jayinim shunaqa chiqsin, shunaqa chiqsang zo'r bo'ladi deb o'zi bozorga borib, parikla olib kelib, mana shunaqa qilganmiz. O'sha klipingizda yangi yil uchun qilingan, u chilla-chilla, keyin yana bitta klip olindi. Undan keyin yori borga degan u ham ularning qo'shiqlari, yangi yilga boshqacharoq bo'lsin deb shunaqa ko'rinishda chiqdik. Men yor borgan aytdingiz, yor borgani ham muxlislari juda ko'p. Dildora Niyozovani aynan yor borga qo'shig'ini ko'p tinglashadi. Shundan ham bir parchagina. Yor borgan. Yor borga umrbod yor bo'lolmasang
Toy bayramda biror rohat ololmasang, baxting o'tib, xatoing joyga qo'yolmasang, jon singlimay, qo'ygin xato qilmagin, o'z baxtingni bevaqt xazon qilmagin. Keyingi savolim bevosita ham ustozingizga ham sizga aloqador. Adilora Niyozova yaqinda ijtimoiy tarmoqlarda boshqa to'ylarga chiqmasliklarini, boshqa qo'shiq kuylamasliklarini e'lon qildilar. Bunga shogird sifatida, aynan u kishining yaqinlari sifatida qanday fikr bildirasiz? Endi hammada har xil vaziyat bo'ladi. Men ulardan keyin ham azina video chiqardik biz. Nima deydi? Ular hozir hijobga kirganlaridan keyin to'ylaricha vaqt ko'payib ketdi, to'g'risida xizmatlari. Oldin ham unaqa emasdi-da. Shunaqa xizmatlar juda ham ko'pdi. O'shaning uchun qanaqadir baribir inson charchaydi. Masalan, farzandlariga odam vaqt ajratishga vaqti bo'lmaydi, to'g'risi. Ertalabdan ona kutib olish, undan keyin chaqaloq, kechki payt to'y, nikoh to'yi u juda ham qiyindi. Endi azgina bir qanaqadir nima deydi, xo'jayinlari o'sha dam olsin, o'sha farzandlarimiz bilan birga bo'lishsin. Endi masalan, er-xotin ham faqat to'yda, masalan, faqat ish bilan yurib, masalan, bolalari bilan umuman nima deydi, bolalarini masalan, maktabi bor, nima qilding, tarbiyasi, tarbiyasi bor, umuman vaqtlari bo'lmay qoldi oxirgi paytda. O'shaning uchun turmush o'rtoqlari endi mani aniq qilishim bo'yicha o'shaning uchun shunaqa video chiqardilar. Endi baribir ko'p to'y olib qo'yilgan, u nima deydi, atmay qolish ham qiyinda. Endi hamma ularga qarab to'y belgilangan. Keyin oxiri mana to'yga chiqdilar. Unaqa nima deydi, to'ydan ular qo'yishmadi. To'g'risi, biz pulimiz qaytarib olmaymiz. O'sha kunga to'ymi, to'y, kelasi to'yimizni o'tkazib beramiz. Endi bir xillim masalan 10 yil niyat qiladi yoki bir yillar davomida men o'g'limni uylantirsam yoki qizimni uzatsam palonchini chaqiraman, deb odam niyat qilib qo'ygan bo'ladi. Xuddi shunaqa to'ylar atmay bo'lmadi. Xudoga shukr, to'ylariga chiqib, shu sabab inson baribir charchaydi-da. Masalan, to'g'ri, to'yga chiqsa pul keladi-yu, shu puldan ham odam charchaydi, to'g'risida. O'shaning uchun farzandlarini yonida ozgina bo'lsin degan maqsadda turmush o'rtoqlari shunaqa video chiqarib oldilar. Boshqa gap yo'q. Bu videoni o'zingiz ham ko'rgandan keyin qanday reaksiya bildirgansiz? Men voy, nima bo'ldi bu? Bunaqa bo'lishi mumkin. Chunki to'satdan chiqib ketdi. To'satdan chiqdi. Chunki keyin men sraz telefon qildim. Nima bo'ldi? Nima qo'ydi desam, bu tinchlik nima deydi? Baribir to'xtatish kerak-ku. Shunchaki ham to'xtatib bo'lmaydi. Keyin o'zlari dachaga borib, shunaqa tavakkal qilib video qilib yuborganlar. To'g'risi, ulardan ham so'ramasdan, maslahatlashmasdan to'yimiz nima bo'ladi, nima qo'yadi demasdan sraz video qilib yuborib qo'yib yubordilar. Endi YouTube'da ochsam ham hammasi shu video nima deydi, unaqa gap tez tarqaladi. Ha, tez tarqaladi. Endi odamlar pulga e'tibor berib, pul nima bo'ladi, voy, pul qaytarib beriladi. Agar haqiqatdan bu chiqmaydigan bo'lsa, pul qaytarib beriladi. Yo'q, endi to'y egalari ham pul qaytarib olmaymiz deyishdi, to'g'risi. Keyin undan keyin kechadan oldin konsert berdilar, Ohangaronda konsert. Undan keyin yana dijur to'ylari bor edi. Baribir to'yni atmay qilib bo'lmaydi, menimcha. Bu hammasi xudodan-da. Oldin faqat kechki to'ylarga chiqib yurganlar. Hozir endi ham ona. Birinchi chaqaloq. Keyin ona ham bo'ladi. Undan keyin nima deydi? Nikoh to'yida. Juda ham ko'payib ketdi-da. O'zlari ham o'ylamagandilar-da. O'zlari ham hijobga kirdilar. Undan keyin men endi to'yga chiqmayman deb o'yladilar. Men uyda o'tiraman, men chiqmayman. Baribir inson xohlaydi. Sarvinoz, endi men xizmatlarimga chiqmayman. O'yin qo'shiq ham qilmaymiz deb. Baribir xudodan-da hammasi. Yo'q, undan ham ko'p oldin faqat viloyatga yurardilar. Hozir faqat shaharda ertalab o'sha chaqaloq kutib olish, keyin yoki teskarisiga ertalab ona, nima deydi, hojixonalarimiz kelishiga, undan keyin chaqaloq, undan keyin nikoh. Mana shu umuman bo'sh vaqtlari yo'q, to'g'risi. Telefon qilaman, qachon ko'rishamiz desam, men xizmatdaman, va qachon bo'sh vaqtingiz bo'ladi desam, bayramlar bo'ladi, bayramlar. Yoki o'sha xizmatdan chiqqan paytlari ham ko'rishgan vaqtlarimiz bordi. Yoki men kutib turaman uylariga borib, kelib
ertalab xizmatga ketgan bo'lsalar, o'sha abitda kelganlarni bitta ko'rib olaman-da, gaplashishga ham ulgurmaymiz, to'g'risi, yana xizmatga chiqib ketadilar. Men o'sha farzandim bilan o'tiramiz, qachon kelasiz, qachon kelasiz. Shunda ham telefonda gaplashamiz, Telegramda gaplashib o'tiramiz. Men uyda o'tirib gaplashganim ham yaxshi, baribir. Shu shunaqa. U kishining sizga o'rnak bo'lgan gaplari va jihatlari. O'rnak bo'lgan gaplari, jihatlari. Bilmiyorum ama ula her bitti yapırken yaplar mı uçun ne dedi örnek bulardı her bitti yapırken yaplar git var bir ama kim turu şu iş turu ama kanıydı mı ki ki ula bam kurama ne buna kadar yapırdılardı ula kurama her bitti yaplarını uşa ne dedi uzun ge sindiriş ki kiyin sapar madır belki hata okuysam kadar maslak ki hareket kılama lakin her bitti umvan bana hata yapırmayalı şüphe edeceğim fakat uşa yapları topu doğru ben hata yaparsam ben yok sarılmaz, unakamaz. Ben unakam. Yok, ben tartışıyorum. Ben uzun bir gün birinci koşuşka hareket kılamadım. Yok, unakamaz, unakam deyip duramam. De ki, bari bir şöyle etken ki, çıkardı. Ha, doğru iken deyim ben de. Şuna kadar. Dildora Niyazova'nın uzun ham aşağıda muhlislerim ben. Ustaz izdek, Yuliz, Bardavan bulsam. Yana kimlerini, koşuklarını, hırgoyu biraz? Hırgoyu, doğrusu. Bilmiyorum, vaktim yok. Boş vaktimde bari bir adam kuşku işitkisi kegen de şu ustazım kuşlarını işitmem. Lakin kuşku hiç kimin kuşunu işitmiyor. O uzun yem işitmiyor ben doğrusu. Bahadır Mamacanov bilen düet küyle genekken siz. Kurup kaldım. Şey. Yakşı düet çıkan. Ulanem kuşuklardan az gene küyle verseyiz. İçimdeki düşmanlarım, min bilmeken bilgenlerim. İçimdeki düşmanlarım, min bilmeken bilgenlerim, süyüp yakın kurgenlerim. İçimdeki düşmanlarım, süyüp yakın kurgenlerim. İçimdeki düşmanlarım, darararara düşmanlarım. Sarvinoz Ruziyeva, oilada qanday beka? Oilada qanaqa beka? Bilmiyorum. Juda ham dangasaman. Ovqat qilishga ham ovqat bemasa bo'ladi. Bilgan ovqatlarim ham bemasa bo'ladi. Lekin o'sha xo'jayinim yo'q, shirin deb yuboradi. Shirin bo'lsa ham. Dangasaman. İşte nima deydi? Uyda ham ko'proq nima deydi? İşte ham dangasaman-da. Ko'p anu yalqov degan gapni eshitaman-da. Xuddi shunaqa yalqovman. Demek hasta namazı yok atış gerek bu sağ hıslatı uşa yalqı karakterli ne? Şimdi kubra yok atış gerek. Ağzıma ki yandı semirip siz uşa uykudan semirdim. De uxurur ama uxurur ama. Kliplerde rol icra akıl etken de aynen nimalar ki etibar biraz. O yüzden rol izi çıkar bir iş için. Bu aktrisalik ham hisoblanadi. Aktrisalik. Ben aktrisalik düşünmüyüm ben doğrusu. Lekin o'sha o'zimni qo'shig'imning so'zidan kelib chiqib o'ynashga harakat qilaman, lekin unaqa o'xshatmaganman to'g'risi. Undan keyin men endi bo'l tushmayman deganman, tushmayman to'g'risi endi klipga. O'zim klipimga ham tushmayman, oldin boshqalarning klipiga ham tushib yurardim. O'sha ustozimning qo'shiq kliplariga ham tushganman. Qizim degan. Keyin Bahodir Mamajonov klipida tushganman. Odam nima deydi? Keyin chetdan ko'rib, "Yo'q, bu menga emas ekan. Tushmayman" dedim. Ne karar kıldım, düşmezlik ki. Klipte düşmeyeyim ben şimdi. Endi düşmeyeceğiz. Uzunlu klipim diye düşmeyeyim ben. Aslım buldum. Hemen işim demek ustaz kılsın. Ustaz kılgın yakışı. Yakışı. Dillere opayam, lakin kliplerde düşme geldi ha? Hiç kaysi. Yok. Yaşlık davarlar diye. Yok, düşme geldi. Yani trip kokşap oynayıp git geldi, lakin düşme geldi. Birga xizmatga borgan kunlaringiz ham bo'lganmi? Birga chaqirib qolishadimi ustoz shogird? Albatta. Ular men dejur bo'lib tursam, tug'ilgan kun, to'ylarda men dejur bo'lib tursam, ular birovga borishadi. Endi nima deydi, odam o'zidan kelib chiqib, moliyaviy ham jihatdan shuning uchun biz dejurga turib beramiz. Ular birovga borishadi. Lekin nima deydi, ular aytadigan qo'shiq biz iloji boricha yetmay turamiz. Boshqa qo'shiqlardan olib kelib turamiz. Keyin ular etib chiqib ketishgandan keyin 2
keyin biz yana qaytadan boshlaymiz. Yana o'sha qo'shiqlar qaytariladi baribir. Lekin odamlar baribir xohlaydi. Men aytmayman, men qo'shiqku, bu qo'shiqni ko'p emas. Hamma qo'shiqni umuman bitta qo'shiqni bir marta aytib chiqib ketmaganman-da to'xonadan. Faqat o'sha eng kamida 3 marta, har bitta qo'shiqni 3 martadan. O'zimni qo'shiqlarimga navbatam kelmaydi, to'g'risi. Qo'yamiz, qo'yamiz, turamiz yo'q. O'zimiz qo'shiqimdan kelmaydi. Faqat o'sha ustozingizning qo'shig'ini aytayim, ustoz siz endi o'shaning uchun taklif qilganmiz deyshadi. Ustozingizning qo'shig'ini aytayim deb. Ular orqalaridan o'sha taklif qilishadi. Qaysi qo'shiqlaringiz so'rashini bilasiz demakda? Voy, ular ham mendan ham yaxshi bilishadi, to'yga taklif qiladigan, to'g'risi. Mendan yaxshi bilishadi. Men o'ylanib qolaman, baribir endi xizmatga borib odam hayajon bo'ladi, ko'p odam. Men hayajonlanib qolaman. Va qaysi qo'shig'i deb ular keyin so'zlarigachanda, "Mana mamnaqa qo'shig'i" dedim. "Ki, ha" deb eslaymanda. Keyin esimga tushadi, o'sha to'yga taklif qiladiganlar hamma qo'shiqlarni biladi. O'sha yoshlikdan hozirgachanda. Men o'zim esimdan chiqib qoladi hayajon bilan, lekin ulardan umuman esimdan chiqmaydi. Haqiqiy muxlislar chaqirishadi. Bir xil to'yga boramiz. 10 yil oldin o'sha ustozingiz xizmat qilib ketgan xonadon deyshatdi. Biz xursand bo'lamiz bunaqa xonadonlarga borganimizdan. O'sha endi sizni taklif qildik yoki o'sha o'g'illarni uylantirishdi ustozimni taklif qilib, keyin farzandli bo'lib, navaralarning to'ylarida biz borgan joylarimiz ham bo'lgan. Hozir ham shunaqa. Shogirdlar bilan solishtirishlar bo'ladimi bir-birlaringizni? Yo'q, unaqa solishtirish bo'lmaydi. O'zi Men 4-chi shogirdlariman. Bitta shogirdlari umuman boshqa sohada, lekin o'sha yaxshi ko'rib, qo'shiqlarni aytib yurib, shunaqa ikkita shogirdlari nima deydi? Bittasi Farg'onadan, bittasi Olmaliq, lekin ular ham o'sha xizmatlarga chiqib yurishadi, lekin teng umuman. Yo'q, u unaqa, bu bunaqa emas, hammasi bir xil, hammamiz bir xil. Solishtirish unaqa narsa bo'lmaydi. Hozir mana qo'shiq kuylayapsiz. Ovoz Dildoropaga yaqinroqda, Dildoropaning ovozlariga yaqin. Ularda ham shundaymi? Endi biz bilmaymiz-da. Siz sizni ko'rganmiz, eshitganmiz. Bu opamniki bilan bir xil ekan deyman-da. O'xshaydi. O'xshaydi. Lekin odam o'sha yaxshi ko'rib, eshitgandan keyin nima deydi? O'sha tana-tanasiga singib ketadi-da shu narsa. Bu ovozi ham emas-u, odamni bir qanaqadir harakatlari ham qanaqadir va o'xshab ketadi. Men xijolat bo'laman keyin klip olganda ham bir qanaqadir harakatlarni qilib men bilmasdan qilib qo'yaman. To'g'risi, ko'p ko'rganimdan, ko'p eshitganimdan keyin yonlarni ko'rib xijolat bo'laman-da. Bir atay qilganga o'xshab qolaman-da. To'g'risi, xijolat bu qaramay, o'zimni narsalarimga keyin kliplaringizni ko'rganlarida qanday fikr bildiradilar? Kliplar. Masalan, oxirgi chiqqan kliplarda o'sha ularning imijida chiqqansiz. Baribir munosabat bildirgan bo'lsalar kerak. Ha, ko'rdik, ularni ko'rdik. U payt o'sha Navo kanalidan ketgan paytida. Voy, men bilan bir xil bo'lib qopsiz. Hattoki uydagilari jo'natishgan ota-onalari, akalari va bu sanmisan yoki dedim-da. Sen shunaqa yana chiqishni boshlading deb jo'natishganda. Keyin ko'plar nima deydi, Dildorani yozib yana hijobni yechib shunaqa ijod qilishni boshlabdi, shunaqa deganlar ham bo'lgan. Endi e'tibor bilan qaramaydi yo'llar, shuna bitta qarashda shunaqa deganda baribir. Keyin o'zimiz ham ko'rib o'tirganimizda, "Pul hamma narsamni ko'chiribsiz, lekin unaqa ko'chirilmagan, faqat soch taqilgan to'g'risi. Sochni o'xshatamiz xo'jayinim, o'sha soch topib kelib, park topib kelib kelganmiz, lekin o'sha hamma narsa, hamma pulni ko'chiribsiz, sarfnoz dedilar. O'sha birga ko'ryapmiz klipda, televizorda. Qo'shiqlar chiqarsak, o'zimiz avtorisiga chiqarib qolsak ham telefon qilib, "Voy, sarfnoz, mana qo'shig'ingiz yaxshi chiqibdi" deb shunaqa degan joylari ham bor. Mani o'sha internetda ko'rib qolsalar, keyin kommentlarimni o'qib, sarfnoz sizga ham yaxshi kommentlar yozishadi, ko'rsangiz, unaqa u gaplari ko'p unaqa. Demak, har doim qo'llab-quvvatlaydilar. Qo'shiqlarni ham masalan qaysidir qo'shiqlarni so'ramasdan aytgan joylarimiz ham bo'lgan, lekin indamaganlar. Men qo'rqib turaman. "Voy, biz klip ham oldik bunga" deb turaman-da. Ovoz tushirib, "Klip ham bo'lganmiz" deb boraman. Xijolat bo'lib turaman-da, yo'q, lekin indamaganlar. Qizg'anmaydilarmi? Yo'q, qizg'anmaydilar. Qizg'anmaydilar. Hammaga qo'lingdan kelsa mana aytgan
Endi men ja ovozim zo'r emas-u, endi baribir ular ovozlari boshqacha. Lekin o'sha qo'ldan kelgancha harakat qilaman. YouTube'da yozishadi, "Voy, tinch qo'ying bilan qo'shiqlarni, tinch qo'ying, tinch qo'ying." Mayli, so'rab etamiz, baribir. O'g'irlamasak, so'rab oldilardan o'tib, lekin oldilardan o'tmagan joylarimiz bo'lganda ham, lekin gapirmaganlar. Faridanmi birga ijro qilgansiz? Ha, Faridanmi duet qilganmiz. O'sha birinchi qo'shig'imiz. Mani o'sha nima deydi, orzuim ushalgan kun o'sha. Endi nima deydi, hamma ham o'sha yaxshi ko'rgan, masalan, san'atkor bilan qo'shiq aytishni juda ham xohlaydi. Hamma ham endi men o'zim o'rtoqlarim ham bor, men san'at sohasida o'sha o'qib yurganimizda ham shogird tushganlar bor endi, aytmayman-u. O'sha men shogirdman deb yuradiganlar bor, ular ham xohlaydi-da, chindan o'sha ustozim bilan duet qilsam, lekin duet qilishmagan ko'pi. Endi bilmayman, u ustozdami ayb, shogirddami ayb, lekin o'sha men bilan duet qilganlari uchun men juda ham xursandman. Qo'yaveraman, o'sha o'g'limga ham shuni qo'yib beraman, eshitadi, jim, bir yoshli bola o'shani eshitib o'tiradi. Keling, unda ozgina Faridamdan eshitsak. O'zimga ham bu qo'shiq juda ham yoqadi. Faridam, Faridam, farishtam deding, kuldimu ketdim. Men seni hech kimga alishmam deding, kuldimu ketdim. Faridam, Faridam, farishtam deding, kuldimu ketdim. Dildora opaning ijodlarini hurmat qilaman, eshitaman, juda yaxshi ko'raman qo'shiqlarini. Avvalo Dildora opaga shu qo'shiqlar uchun, sizda izdosh qoldirayotganlar uchun alohida rahmat aytaman. Bugun suhbatga kelganingiz uchun katta rahmat. Sizga ham Dildora opa bilan suhbatlashgandek bo'ldim. Baribir qo'shiqlarini tinglab, shogirdlarining ovozi bilan o'zingizni mualliflik qo'shiqlaringiz ham, ijodingiz ham bardavom bo'lishini tilab qolaman. Salomat bo'ling. Rahmat.